Assalomu alaykum. Differenza Turkiy kanaliga xush kelibsiz azizlar. Hozir sizlarga men Differenza'ning turbanini o'rab ko'rsataman. Mana bunaqa turbanini ko'rinishi. Hozir sizlarga buni qanaqa qilib tikilganini ko'rsataman. Mana tovusni patlarini print qilingan va ikkita mamlakang uzun joyi bor. Bu turban hisoblanadi. Turban qanaqa o'raladi? Hozir ko'rsam, usti shifon, buni ichi esa jersey materiali. Boshingiz juda ham yaxshi havo oladi. Bundan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Turbanni orqa qismini qanday bilish mumkin? Turbanni mana bunaqa birkasi bo'ladi. Differenza deb yozilgan o'sha orqa qismi hisoblanadi. Hozir shuni mana bu yergacha qilib boshimizga kiyib olamiz. Mana shunaqa qilib yana ozgina orqaga qilamiz, chunki oldida rezinkasi bor unaqangi. Endi bo'lsa yaxshilab orqaga doq qilib tortamiz, bog'lamaymiz, tortamiz ikki tomonga prosta o'tkazib olamiz qarama-qarshi qilib. Keyin esa mana bu tomonini mundoq qilib to'g'ri olib kelamiz. Doq qilib mombutga qoldiramiz de. Mombut tomonini ushab qatta qoldi. Do ushab tortib ushash kerak. Keyin esa mana shu yerdan kirgizishni boshlaymiz. Juda qattiq tortmaymiz. Prosta barmog'imizni uchi bilan kirgizamiz. Buni chiqazib oldik. Endi esa ko'k tomoni bilan aylantiramiz. Bu tomonini bilan qilmaymiz-da, ko'k tomoni bilan aylantiramiz. O'shanda chiroyli chiqadi, ikki tomoni ham ko'rinib. Yana bitta o'tkazamiz, ehtiyot bo'lamiz. Mana bu tomondagi ipchasi chiqib ketmasligi kerak. Va ozgina shu ipchani orqaroqga o'tkazamiz. Bo'ldi, mana shu turban keldi, hosil bo'ldi. Agar sizlarga bu mana o'ylab topgan turban o'ramim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, comment yozinglar, podishka qilinglar va albatta shu turbandan sotib olib, Differenza Official'ni Instagram'da atmetka qilib qo'ying. Kстати, menga yarashdimi, uni ham yozinglar. Menga juda ham yoqdi. Differenza Official kanalida topdan sotib olmoqchi bo'lsanglar, ya'ni optim sotib olmoqchi bo'lsanglar yoki bo'lmasam Instagramda kuzatmoqchi bo'lsanglar, Instagramda narxlar yozilgan, har bitta rasmni tagida narxlari bor. Undan tashqari Telegram gruppalari bor, o'sha yerda ko'rib borishingiz mumkin. Hammasini video tagida opisaniyada qoldiraman. Obязательно kirib obuna bo'ling. Sizlarni keyingi videoda ko'rishguncha kutib qolaman. Xayr.